Nima uchun ichki ishlar boshqarmasi xodimlari ochiqdan ochiq fohishalikni targ'ib qilayotgan internet malikalariga chora ko'rmaydi? Instagram ijtimoiy tarmog'ida fohishalikni targ'ib qilayotgan o'zbek ayollari shu kunlarda sezilarli darajada ko'paydi. Aslida ular har doim o'z sahifalariga ega va hatto pul bo'lmasa asal ham yo'q deya ochiqdan ochiq ifloslikni davom ettirishadi. Mana shunday o'zbek ayol nomiga munosib yengil taglarni nima uchun biror bir mutasaddi tashkilot vakillari tartibga chaqirmaydi? Bu ketishda davlatning ustun organlaridan biri bo'lgan ichki ishlar boshqarmasiga nisbatan ishonchsizlik, hurmatsizlik ko'paymaydimi? Xalq orasida ichki ishlar boshqarmasi xodimlari aholining soqolini olguncha jamiyatni buzayotgan internet malikalari bo'lmish fohishalarni hibsga olmaydimi? Degan gaplar juda ko'p aylanmoqda. Bu esa o'z navbatida davlatning tashqi imijiga ta'sir qilmay qolmaydi. Eng achinarlisi, ana shunday yengiltak ayollar profilida forma kiygan xodimlarni ham ko'rib qolamiz. Albatta, bunday ayollar o'zlarining deyarli kiyimsiz suratlarini shaxsiy daxlsizlik deya himoya qilishlari mumkin. Juda kulguli, shunday emasmi? Gap aynan kim yoki kimlar haqida ketayotganini ko'pchilik biladi. Va sizning ham xayolingizdan nima uchun bu behayoga biror huquqiy jazo berilmaydi degan fikr o'tgani aniq. Iltimos, o'zingiz va yaqin insonlaringizni sog'lig'iga befarq bo'lmang. Agar siz gijja va me'da xurtlarini yo'qotib, 10-15 kg semirmoqchi bo'lsangiz, tanadagi oqdog' va psoriazni yo'qotmoqchi bo'lsangiz, 100% soch va soqol chiqarmoqchi bo'lsangiz, qorinlarni yo'qotib, press chiqarmoqchi yoki bir oyda 10 kg yozmoqchi bo'lsangiz, agar sizda urologik muammolar bo'lsa, Sof savdoga murojaat qiling. Mahsulotlarimiz garantiyaga ega.